Qancha yurgan bu? 150 ming. O'ziniki halolmi? Chiroyli mashincha ekan. Monitorlar qo'yilgan, yangi chexol, ko'rikchalar qo'yilgan. Mana bu orqalarning holati. Salonchasi yomon emas. Kraskasi qayerda bu? Kraskasi oqmoqda. Kemet kolonkachalar qo'yilgan. To'rtta ballonlari juda ham yaxshi holatda. Propan gazda Cobalt diskga qo'yibdi. Yomon emas mashinchamiz. Bu nima kamchiligi uka? Motorlar qanday? Motor hadoylar zo'r. Nima kamchiligi bu? Yuvilgan ekan motorlarning ichi. Hech qanaqa kamchilik yo'q. 2012 yili nech pulga beramiz buni? 4800 aka. Ya balanki. Bo'lish nech pul buni? Shu siz obunachilingiz kelsa 4700 dan bir nima o'tib beramiz. Buni 4700 savdosi bor, to'g'rimi? Oladigan odamlar o'zi savdo qilib oladi. Yangi modeller qo'yilgan ekan. Mabodo qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar. Ozroq qimmat debdi, lekin savdo qilib olasiz.